Bezaram bo'ldim man sizdan bor-ku. Sizni tuzasam beligingiz buziladi, beligingiz tuzasam siz buzilasiz. Oha, hamsoya. Kamdi. Holi yuvelik taxlab o'tiribsizmi? Ey, qachon mandagi bir katta mashinalarda o'tirasiz ham? Hamsoyam qanaqa keyin аккуратно oyog'i tagida mashina. Sizlar tekkandan beri nima ko'rdim? Belik halaksiz. Ustingizdan kiyimingizga qarang, telpagingizga qarang. Bo'ldi, qil xotin! Asabim buzma mani. Mani hamsiya bilan solishtirma, tushundingmi? Yur, oldima tush, hozir ko'rsataman hamsiya. Nima bilan qayerda toparni hozir ko'rsataman bu mashinalarni. Ismat, tush, tush de. Hozir ko'rasan xotin, tushmasin. Nima desam? Yop eshigini. Patinkani chiqar. Ana, patinkani chiqar. Ey, patin. Ko'ryapsanmi? Носки yirtiq, bunga qara. Buni bunday katta mashina minib, очки to'qaniga qarama xotin, tushunding? Usti yaltiroq, ichi qaltiroq. Hamma narsasi buni kredit. Tushundingmi? Kiy patinkani. Menimcha ichidagi ham yirtiqdir ana u ham, ha? Chiqar, ko'rsat uni ham. Nima ko'rsataman? Vet yo'q bo'l, ko'zimga ko'rinma. Machurni qaytib mani asabimni buzma, tushunding? Undan ko'ra kreditlaring to'la. Menga chala olib talik yetancha. Yo'q bo'l, ko'zimga ko'rinma. Ko'rdingmi? Kechiring, dadasi, bilmayman. Давай sanam o'ya. Kreditda mashina minib oltitalik yetadi. Носки ol birinchi. Yoshlik bu oshiqlik zayli o'zim.